Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Farg'ona mashina bozoridamiz. 07 06 01 09 Moskvich, Volga shunaqa so'raganlar bo'lsa, mana shu qismda ko'ringlar. Chiroyli chiroylilardan съёмка qildim. Ma'qul kelsa, layk bosib, kanalga obuna bo'lib ketinglar. Eng qizig'i, arzonlardan ko'rsatdim. Yana bir narsa aytib o'taman. O'zimiz darvoza yasayapmiz, akalar. Darvoza заказ qilsalaring, pastda nomerlarga aloqaga chiqinglar. Qanaqa darvoza bo'lishidan qat'iy nazar, ishonarli, vaqtida yetkazib olib borib beramiz. Reklama yo'q videoda. Bemalol layklar bosib, kommentariylar yozib, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Sog' bo'linglar. Так, hurmatli obunachilar, kombi so'ragan akalarimiz bo'lsa, albatta прицеп ulab yuraman deganlar bo'lsa, mana Прицеп i ham bor. Прицеп i ham bor, tayyor, bagaji bor, akalar. Pul topadigan mashina, puliga yarasha hammasi. Bir boshdan tanishtirib ketaveramiz. Motori metani bor. Motor расход yo'q, a? Moy yemaydi. Moy yemaydi. Bor. Endi краска sini so'rash kerak yo'q. Чехол bor. Рабочий salon, akalar, mana ko'ringlar. Mana. Normallar bo'lsa chiqaverasizlar. Aha. Orqalarini ham bir ko'rsatib o'tamiz. Mana holati mana shu, akalar, mana. Ochamizmi, aka, orqasini? Orqasini ochib ko'rsatib qo'y. Mana. Qo'y. Metta metan bormi hozir? Ha, metan. Metani bu yoqda, ha? Bularda metan bu yoqda. Bor. Metani bor. Va ko'rinishlar. Qancha qilib berasiz, aka, buni? 15 million kami. 15 million kami bor. Naqqa 10 atrofida kelishmaysiz. 10 million. 10 million atrofida bu kelishaverasiz. Telefon nomer? 532 532 25 86. 25 86 90 kodi bilan. Ha? Qayerdaki? Oltiariq. Oltiariqdagi motor коробка lar yaxshi, ha? Yaxshi, zo'r. 88. 88-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi kombimiz, akalar, ko'ringlar buni ham. Metallari boridan. Nima bo'ldi? Oldingmi? Bo'ldi, olib turaver. Mana. Чехол lari yangi qilib qo'yilgan ekan, aka. Metani bor. Nechtalik? Nechtalik? 80 talik metani. Mana. Mana ko'ringlar, прицеп moylargacha bor. Прицеп ham bo'lsa bo'lar ekanda. Bo'ldi. Mana. Ko'ringlar, akalar. Mana. Qancha qilib berasiz, aka, buni? 10 milliondan pul beramiz. Kami yo'qmi? Kelishaylik, aka. Sal yo'lida qilaylik. 7 million puli bor chiqsin. Naqqa, ishtiriga. 9 million ko'rdik bozor. Bermadingizmi? 9 millionga. Endi bozor narxi ko'tarib ketaveradida, aka. Sanagan hisobi любой joyda, to'g'rimi? Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik 123 123 38 30. 38 30 raqamiga chiqishaveradi. Qayerdagi mashina? Marg'ilon. Marg'ilondiki. Motorida ish yo'q. Коробка motor ishi yo'q. Bo'ldi. Kuzovda ham ishi yo'q. Kuzovida ham 2007-yilda ishlab chiqarilgan Lada Kalina so'ragan akalarimizga Lada Kalinalar, akalar. Tombalari butun, mana ko'ringlar. Motori moy расход qilmaydi, aka. Benzindami? 4 поколение. Propan? Ha, bu yoqda ekan, nimasi? Bo'ldi. Propanda ekan, akalar, 4-поколение. Bagoylar almashgan, Nexia'niki qo'ygan ekan, ha. Электрический, полик, чехол, hamma yog'i bor, akalar, mana. Ko'ringlar. Mana. Расход yo'q aka buni? Propanda qancha yuradi endi bunda? Hech to'ldirib yurmagan. Ha, to'ldirib yurmagansiz, ha? Ha, sharoitga qarab yuravergansiz, ha? Bo'laveradi. Ha. Nechi pul qilib beramiz, aka, buni? 2200 deyapmiz, tushib beramiz. 2200 kami bor. Kami bor, obunachilar. Qancha, aka? 108 narx qilishdimi? 107 qilishdi berganimiz. 1700 narx qilishdi, bermadingiz, ha? Qo'shganga sotasiz. Qo'shganga sotamiz. Naqd pul bo'lsa kelishaverasizmi, tushib ham beraverasizmi? Aha, tushib beraveramiz. Telefon nomeringiz, aka? 90lik 90lik 653 653 26 23. 26 23 raqam so'radi. Motor, коробка hamma yo'g'i joyida deysiz. Ha, qayerdagi mashina? Kami yo'q, Marg'ilon. Marg'ilonlik. 99-yilda ishlab chiqarilgan. Так, Volga? Volga. Bo'ldi. Ochchi buni kapotini ko'raylikchi. Nima расход i bor buni? Motor moy расход Yangi bo'lgan. Motor 24 10. Metani bor. Расход qilmaydi. Ma расход yo'q. Metan 100 talimi? 100 talik. 100 talik metani bor. Ha. Чехол bor, hamma yog'i bor. Mana. Ko'ringlar, akalar. O'zimizni nomimizda. Mashina-ya? Ha. O'zlaring nomlanglar. Bo'laveradi. Перцепной lari bor. Qani, ochchi. Bor, 2,5 mingdan tushib beradi. Перцепной lari bor. Sepi bilan. Haligi ikki xil taxta pata toshlariyu. O'shunaqalar bundan. Bo'ldi. Bo'ladi. Ha, jupmi baloni? To'rttalikdan. Ikkitada, shunda. Temir metan. Ключ pulchilar yo'qmi? Yo'q. Qancha yuradi metanda? Metanda bilmayman. 200 yuradimi? Yursa kerak. 200 yuradi. Kim sotadi o'zi? O'zimiz. Kelayarni beramiz. Generalniy bo'ladi, ha? Nechi pul qilib beramiz buni? Mashinani o'zini aytavering. 1700 ga shu Afsona TVdan chiqib solish bo'lsin. 1,5 naqd puli bor gap. Yo'q, 1700. 1,5 berib yuboring endi, mana Afsona TVdan chiqsin. Afsona TVdan 1700 ga olish bo'lsin. 100 tushib berasizmi? Bo'ldi. Telefon nomer? 90 88lik. 88lik. 502. 502. 20. 20 10. Прицеп i ham bor, kerak bo'lsa. Прицеп bor. Qayerdaki bu? Qumtepaniki. Qumtepaniki. Moskvich ham bor, akalar, tayyor прицеп i bilan chorvaga haydayverasizlar, сразу chiqib turib bozorga haydayverasizlar. Metallari bor. Yili 89. 89-yilda ishlab chiqarilgan. Moy расход qilmaydimi? Yo'q. Qilmaydi, ha? Balonlari yaxshi. Hamma yo'qlar joyida. Endi краска sini so'ramayman aka. Pulilari bo'lgan ekan. Ichkarilari yaxshi ekan aka, ha? Hamma yo'qlar joyida. Gap yo'q, chiroyli qo'yilgan ekan mana. Oladi meni. Minadi, ha? Boshini o'zimni nomimizda. Ha, mashina nomingizda, ha? Dehqonchilik. Dehqonchilik mashina. Benzinda ham yuradi. Temir metan. Benzin bakmi bu? Gap yo'q lekin. Benzinda ham yuradi. Bu ham sotiladimi qo'shilib? Qo'shilib. Archa balon qo'yilgan. Bu nechta tonna ko'taradi bu? To'rtta. O'rta moldan to'rtta. 1 tonna, 1,5 tonna oladi, ha? Bu zinasi. 170 yursa kerak-da. 270 ga 170, mana shunaqa. Ha. 5 santimetr точно bilmayman. Ha. To'rtta mol bemalol so'radi. Gap yo'q. To'rtta molni yuklaverasiz bemalol, ha? Прицеп nomerlari hamma yo'qlarni ko'rsatdingizmi? Aha. Nomerlari bor. Nomer bo'lgandan keyin dokument bo'ladi, прицеп, to'g'rimi? Nomerlar hamma yo'qlari bor. Necha pul qilib berasiz aka buni? 35 million yapishgan. 35 million. Kami bor. Necha pulda ko'rdi aka bugun? Endi suvda bozor endi bo'lyapti. Qancha atrof chiqsa olidan oldin naqdda? Endi mo'ljalimiz tushib beramiz 35 milliondan aka. 20? Nima? 20. 20 atrofida? Yo'q, прицеп bilan jon aka. Прицеп bilan qo'shib berasiz. Ha, прицеп bilan 35 million deyapmiz aka. A siz bitta mo'ljal ayting, buncha atrofida deng aka, o'shanga qarab chiqsin. 30 million tepasida bo'lsa beraman. 30 tepasida, ha? Telefon nomer? 91lik 91lik 657 657 75 75 77. 77. Qayerdagi mashina? Qo'shtepalik. Qo'shtepalik. Так, 79-yilda ishlab chiqarilgan. Niva so'ragan akalamizga mana, akalar, Niva. Qiziqqanlar bo'lsa chiqaverasizlar, ikkita eshiklar lekin bu. Mana. Bet запаска ni o'rniga akalar. Metani bor ekan. Подложка qilingan. Кожа. Рабочий salon. Mikrofonlari bor. Motor o'zinikimi aka? Motor o'ziniki? 06? 06 motor. Kolonkalari bor. Saloniga ko'zi qarab oladi, yurish qismiga расход qilmaydi. Saloniga e'tibor beradi. Motorda ham ishi yo'q deng. Yo'q, motor, ходовой, koronkada ishi yo'q. Bo'ldi. Metanda qancha yuradi aka? O'lchaganim yo'q. Necha pul narx? 20 million. Kami bor. 20 million kami bor. Necha pulda ko'rdi aka? Kecha uydan 16 million qilishdi. Hali bozordan narxi 16 million narx qilishdi uyda. Bermadingiz, ha? 16 millionga bermabdi akalar. Qiziqqanlar bo'lsa chiqaveringlar, kelishtirib beriladi, to'g'rimi? Telefon nomeri aka? 94 94lik 448 448 55 55 88. 88. 1200 1300 atrofida Kelishtirib kelishasiz, ha? Bo'ldi. Mana. 73-yilda ishlab chiqarilgan akalar, 01 so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana 01imiz. Ko'ringlar, motor almashgan. Lacetti motor qo'yilgan mana. Medallari bor. Mana ishlashlari. Так. Propanda ham bor, metani ham bor ekan. Ikkovida ham yuradimi aka? Metan ham, propan ham, aka? Кожа. Sidinanchi aka? X3 a? Ha. Video registratorlar ham ishlaydi aka, ha? Orqalari ham chiroq bor ekan aka. Lolalar. O'zgartirib yuboribsizlar. Zapaskalar bor, benzin yuradi, metani bor. Benzinga ham yuradi aka, ha? Mana. Qancha qilib berasiz aka buni? 3,5 ming. 3,5. Kami bor. Nechi pul qilishdi aka? Narx qancha qilishdi? Qilishyapti qilganlar. Qancha puli bor chiqsin? Hozir barterga so'rashyapti. Matizga barter qilaylik deyishdi. Aha. Endi aka buncha atrofida desangiz o'zingizga yaxshi-da aka. So'rashuvdi. 3200 so'ragan, ha? Qachon so'ragan? Qishda so'rashuvdi. Hozir narx xaridor bo'lgani yo'q hozir. Endi hozir narx tushyapti aka, ko'rib turibsiz. 2,5 naqd puli borga berasizmi? Men so'rayapman prosta. 2,5 naqd puli borga kelishasizmi? Usti yuraveradi, ha? 3dan tushib berasizmi hech bo'lmasa? Yo'q. 3 tepasidami? Aka, u motor jonivor ham 1000 dollardan oshiqqa tushib ketgan aka. Aka, bu bozor, men so'rayapman. Siz men sotib qo'yganingiz yo'q hali. Bo'ldi. Chunki men yaqinlashtirib qo'ysam, aka obunachilarga ham osonroqda. Bo'ldi. O'shanga qarab hisob kitob qiladi aka. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik 582 582 41 02. 41 02. Tushungan odam oladi-da buni. Ishqiboz oladi. To'g'rimi aka? Qaysi kanal aka bu? Afsona TV aka. 89-yilda ishlab chiqarilgan 09. Motorchi? Ochinchi aka? Ha? Metani bor. Tak, hamma yo'g'i joyida. Gap yo'q mana akalar. Balonlar sakadiska. Mana chexol, polik, hamma yo'g'i bor akalar. Like bosib ketamiz akalar, bitta-bitta like. Mana. Metan nechtalik aka buni? 65 talik. Ham yangidan aka. Aha. Dokumentalni o'zimizning nomimizda mashina. Tagda zapaskami? Zapaskasi yo'q. Yo'q, ha, lekin zapaskasi. Metanda qancha yuradi? Metanda to'g'risi trosim sotavib qolibdi, ancha yuryapman. 200 dan o'tadimi? 200 dan o'tadimi? Ha, o'tadi aka. 200 dan o'tadi. ha. Bo'ldi, necha pul berasiz aka buni? Kelishamiz aka. Qancha? Narxi. 17 million deyapman kam. Kami bor. Naqa 1000 ga berasizmi? Bering aka, foydalansin. 1000 dollar naqd puli bor aka. Aka bozorda shuni ko'rib turib hisob kitob qilib aytib qo'yapman aka. Telefon qilsinmi? Telefon nomeringiz aka? 90lik. 90lik 843 843 2405. 2405. Aka naqd pulni o'zi yo'qda, men naqdga savdo qilib qo'yapman aka. Endi olib sotar, masalan, kim xarid qiladigan bo'lsa, kelishib olasiz. Sanagandiki. Ha, pul sanagandiki. Kelib ko'tarib ketaveradi bu odam narxini, to'g'rimi aka? Qayerdiki? Shartli kichikaliqniki. Hop aka. 2000-yilda ishlab chiqarilgan. 07 so'ragan akalarimizdan 07. Motor qilingan aka. Tak, metallari bor. Antifrista. Pultlari bor, bars ballonlar qo'yilgan ekan, ha. Chexollari bor akalar. Mana magnitofon holati mana ko'ringlar. Kolonkalari ham bor. Aha, magnitofon kolonkalari bor. Ikkita kolonka. 100 talik temir metan, benzin bak bor. Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi. Shu bitta zapaska yo'q ekanda aka. 100 mingga bitta zapaska qo'yib oladi endi, ha. Bo'laveradi. Yo'q, a? Kelishsa bo'ldi deng. Bo'laveradi aka. Ha. Nechi pul qilib berasiz bo'pti aka? 2,5 dan ozgina o'tib beramiz. Qancha endi u 2,5 dan ozgina? 2 atrofida narx puli bor. Shunaqa deb aytyapsizmi? Tushib bering, bir chiroyli narx qilib bering aka. Siz nomingizdan chiqsa O'zi bozor qildim bugun. Bozor qildimi? 1.7 qildim aka. 1.7 qildimi? Shunaqa qildimi? 1.7 qildi. 1.7 1.8 ha. Telefon qilib kelinglar akalar, ko'ringlar, mashina holati yaxshi. Minib ko'rib kelishib olaverasizlar aka, ha. 1000 dollar pul borga ham kelishaverasizmi? Chapchasi yetmay qolgan. Kelishaverasiz, ha. Telefon nomeringiz? 90lik 175 175 89 89 30 raqami chiqishaveradi, akalar. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Qayerdiki? Yangi Qo'rg'onni mashinasi. 82-yilda ishlab chiqarilgan. 06 mi bu? 06. Gap yo'q. Краска o'zi родной mi, shunaqami? Краска bo'lgan. Bo'lgan, ha, metani bor. 100 talikmi? 65 ta. Aka, assalomu alaykum. Tuzukmisiz, aka? Yaxshimisiz? Charchamaysiz? Ishlar bo'lyaptimi, aka? Nimada ko'rolmasiz, siz ham bunday живой ham ko'rib. Ha, mana aka, shu yerdaman, men bozordaman, aka. Ha, rahmat, aka. Gap yo'q, aka. Ye, ba to'la ekan ichi. Bu o'zi past qilinganmi, aka? Cho'ktirgan. Ko'tarildimi yana? Ko'tarildimi? Metani bor. Benzin yuradi, запаска si bor, ha? Teshib qo'yibsizlarmi, aka, buni tagini? Tagi yo'q, teshilib qolib shekilli, ha? Chirigi bor, ha? Bo'ldi. Заказной bor, akalar. Qo'li чехол lari bo'lgan. Mana ko'rinishlar. Muarras qilmaydi, ha? Nechi pul qilib berasiz? Motor yangi bo'lgan, ходовой bo'lgan. Коробка ishi yo'q, запчасть ishi yo'q, aka. Nechi pul qilib berasiz? Bundan, aka, 15 million deyapmiz. 15 million, kami bor. Kelishtirib berasiz. Bozor qancha qildi? Bozor 13 qilishdi. 13? Bermagan. 13 ming, 13 million qilishni bermadingiz. Naqd pulga ya? Yo'q, variant. Naqdga kelishasiz lekin, ha? Telefon nomer? 77lik. 77lik 424. 424 14. 14 84. 84 raqamiga chiqaverasizlar, akalar. Qayerdagi dedingiz? Quvan aka mashina mana. Qiziqqanlar bo'lsa chiqaverasizlar, akalar. Tayyor. 06.